Endi bir oling chiqami? Mana olma yeyapman man yangi ha, tishlar ha. bilan. Ana, ko'rsating chiqami? Olmani ko'rsatish olmani. Mana. Doniyor mana xolam protezlari tayyor bo'ldi. Hozir qo'yib ko'rsatadilar, olma tishlab beradilar. Yaqinlar, yaqinlar. Yaxshilab yo'la tufayingizni yuting bir martaga. Yutdingizmi? Taq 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 qiling. Endi bir oling chiqami? Ana, oldingiz a? Yuvib beraymi? Hozir hozir. Yana bir marta, yana bir marta qo'yasiz xola. Qo'ydingiz, joylashdimi? Ha, joylashdi. Ana endi mana buni qo'rqmasdan bitta tishlagan chiqadi. Qo'rqmasdan tishlagan. Doniyorjon, mana olma yeyapman man yangi ha, tishlar ha. bilan. Ana, ko'rsating chiqadi. Olmani ko'rsatish olmani. Mana. Joydan siljimadimi? Yo'q. Chiqmadi, a? Ana. Duo qilasiz. Xohlasan inshaalloh. Tamom.